Assalomu alaykum hurmatli chorva ishqibozlari, chorva house obunachilari. Bugungi sana 15-noyabr haftani chorshanba kuni. Assalomu alaykum, bizlarni kutganlarga va sog'inganlarga. Odil aka, bugun mana sigirlarning videosini obzorini qilib beramiz. Undan oldin bitta yaxshi otim bor. O'zim mini yurardim u yoqda. O'shani endi qish bo'yotdi-yu, olib keldim. O'shani endi sotamiz, aka. Atak sotiladigan otamasida o'zingiz ko'rib baho berishadi. Endi nima desam ekan? Qish bo'ldi, sovuq, aka. U yoqda to'g'risi boqishga nima qilishyapti-de? Olib keting, Orbjon. Endi boqmaydigan odam topa olmadim, gapni to'g'risi. Birovga ishonadigan otam emas. Otni zo'ri 5 yasharga to'lyapti. 1.70 plus bo'yi. Ot nihoyatda tez. Ustida eblab o'tira olsa bo'ldi polvoni. Mana xudo xolisa, aka. Va bularni ham hozir nima qilamiz? Mana buni qarang, mana. An qarang. Hop. Ana, sekin. Sekin Husanboy. Husanboy. Mana qara. Mana ot. Sekin yurg'iz. Sekin yurg'iz. To'xtat. Odil aka, mana 5 qashqa. Otni zo'rini olaman degan akalarimga bemalol uloqqa ham solishursin. Tezligini ham ko'rishursin. Har qanaqasiga yuradigan ot, aka. Mingan biladi. Ana Qo'qonli bir Mirjalol degan ukamiz bor, o'sha juda ishqvoz bo'lib turibdi. Narx 4000 qo'yatdi, otni berilmayapti 4000 ga. Mirzagam o'liga. Otmisan, ot mana. Haqiqiy u ham polvon bo'laman deb harakat qilyapti ukam. O'zim ukam bo'ladi ham. Yoshi nechida? To'xtat. 5 ga to'lyapti. Yoshi 5 ga to'lyapti. Uloqqa solsa bo'ladi. Voy, aka. Hamma narsaga solsa bo'ladi, biyaga ham solsa bo'ladi. Burorma unaqa joyda. Oldiga tekis yurmas. Mana, hurmatli obunachilar, razvoroti zo'r. Miyaki. Yurish qarang. Avtomat korobka. Abes ishlaydi. Mana. Razgom nihoyatda kuchli, aka. Kuchli. Yorib kiradi. Juda. Otda eblab bo'lmaydi, joyida turmaydi ot. Mana ot qarang. O'ynab turishini. Ha, sekin. Mana, mashalloh. Mana qarang. Razgom qarang. Otni qarang. Ha. Turbina motor ekan. Turbo motor. Bir dakika ham bitta bo'lsin. Ya, ot chempion Anqara. Tigindan chiqib ketaman deydi Anqara. Yarim aka. Hoy, sekin. Mana. Sekin. O'rtada Xonji. Sekin. Ha. Bu ani yem yedi-da kecha molxonada. O'sha qarab ketyapti endi. Mana qarang. Jonivor. Laqami Baron aka. Laqami Baron aka. Baron. Tez silishki bu aka. Juda tez. Tezni qara. Mana qarang. Razgulmi qara 2.6 ekan bu turbina mati. Endi bu torlik qiladi bu otga, aka, o'zini to'xtata olmaydi hozir. Vuy, vuy. O'zini to'xtata olmaydi, aka. Urib to'daga ham, aka. Ot sekin yurg'izgan yoqqa qaratib, Husanboy sekin yurg'iz bo'ldi. Bu tezligini o'zi bilib turibdi, ishqvoz tushunadi buni. Qo'yib yubordi otdan, qarang, Husan tortib yuribdi. Tushunasizmi? Sekin burkan. Qalay Odil aka? Ya bugungi sana esda qoladi, hurmatli obunachi hammamiz aka. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani Uch Qahramon. Uch Qahramon mol bozorining orqa tarafida. Ko'kraklarini, bo'ynilarini qarang. O'rtalar. Yo, meni ko'rinib turibdi-yu o'zi, aka, ko'rinib turibdi-yu. Mana Odil aka. Uch Qahramon, hurmatli obunachi. O'chirib olishursan, aka. Postdan qishloq qarab, o'zimizga qarab yurganingizda ikkinchi svetofor. Shunda o'tishingiz bilan ikkinchi svetoforda o'tirib. Mahkamroq o'tir, Odil, mahkamroq o'tir. O'ng qo'lingizda radar keladi. Mahkamroq bo'ling. Radar tegidi, o'nga chekiramiz o'rtoq. Sizlar nima menga haydayapsiz, otdim-ku. Bizlarga haydaman, ha? Voy, voy, voy. Eshitdimmi? Men eshitdim. Moshinani ham urpachoq qilgan. Nariga hayda, bo'ldi, shart emas. Voy, anqaray. Anqaray. Bo'ldi, tamam, otni to'xtatamiz endi. Nima to'xtatamiz? Qo'rqyapsizmi olgani, aka? Olaymi mana. Ot, aka, ko'rdingizmi, mashinani ham o'ynatibordi. Razgom. Razgom zo'r ekan. Voy, to'xtatib bo'lmaydi, aka, otni. Bedazorga hozir olib chiqadi, to'xtatib bo'lmaydi. Tez. Juda ham tez. Mana ko'kraklar. Odil aka, o'ylab. Yuring, razgomni bitta ko'rsatamiz. Sekin yur. Odil aka, ha, bu yerda choptirib ko'rsatib beraman, bu tor. Hozir mana bedaga olib chiqamiz. Buni orqa tarafida bedam bor, aka.
15 gektar. Emirat. Yürüyün, yürüyün. Ge. Ot tıkarın şimdi. Baron, ma. Oy, maladisi, ma, ma, ma. Ma, ma. Emirat. Ma, ma. Bir de zor de. Ma, ma. Ma, ma. Odala ki? Lepi. Baronu ben korup koyayım. Aha. Bir yaş bu oldu. Ya dedi ya, firma dedi. Ya mı? Ben şu uzun bir yaşar bu oldu. Xorazam bor, kaptaram bor. Bitta otni ko'rsatamiz, aka. Bu ot qanaqa tez ekin deganlarga. Shamol. Ulotida shamol bo'ladi. Ustida eblab o'tira olsa bo'ldi. Polvoni. Mana mening fermamning orqa tomonida bedam bor, aka. Ana ana ikkita toyam, otam, hammasi meniki. Mana otni mana ko'ring. Mana ot, aka. Ketdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Vinimaniya. Vinimaniya. Anqara ketdi. Anqara. Joningni. Sekirro, sekirro. Ya to'g'ri zo'zi bo'ldi. Ha, men qo'rqaman buni tezdi, aka bu. Voy, bala. Bu yoqqa buring, Husanboy, bu yoqqa. Otni qarang. Yaqinlashtiring odlarga. Yaqinlashtiramiz. Yaqinlashtiring. Otni qarang, otni qarang. Uçqur shamolim deydi-yu, ana shunaqa kinoga etilgan, ha? O'tib ketur. Ay joningni. Mana qara. Ana ot, aka. Oting bo'lsa shunday bo'lsa, bu ustimga qaytayapti bu. Ko'p qaradi bo'ydi otdi bu. Voy mashalloh. Ot nihoyatda chempion xudo hozir burilishini qarang. Joyida burilishini qarang. Voy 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 voy. Voy voy kelishini qarang. Kelishini qarang. Bo'ldi, to'xta, to'xta. To'xta, to'xta. Stop. To'xta. Sekin, sekin, sekin. Sekinlash, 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 sekinlash. Okay. Anqara. Ha, joningni. Besh qashqa boqaman degan akalarimga. Hurmatli obunachi, buni endi narxini ayting, aka. Yoshi, narxi, zoti. Ot 5 yashar. Aha. Toza Qirg'izdan kelgan u. Aha. O'zim ishqvoz bo'lib jonivorni rasa minib yurardim. Endi qishda bizaga sigir bizani. Bilasiz, sog'amiz. Ot emas. Otni ko'ryapsizmi yurishini? Mana yaqinlashdi. Ot yurishini qarang. Sekin, sekin, sekin. Sekin Husanboy, sekin. Ochingli, ey. Husan, Husan, Husan. Ana qarang. Ana qarang. Ana qarang. Qamchi kerak emas. Bola keladi, hozir qo'lida qamchisi yo'q jiyanni, ko'ring. Otga qamchi kerak emas odilaga. Otni o'zi chempion. Eblab polvonni o'tirsa bo'ldi. Husanboy bo'ldi. Ey, sendan xavotir olaman. Tush. Ha. Ha, yo, kerak emas. Bo'ldi, kel. Men uyga qaytaman, onadan chiqqanman. Ikki marta solliman ustimga. Sekin, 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 sekin. Ey, oke, uncha-munchasini ado qilib qo'yadi. Sen duhinga ham qo'yilma. Sekin, sekin, bo'l, ustimga haydama jiyan. Sekin. Mana o'k yot. Ko'ryapsizmi, kobraga o'xshab turadi. Bo'ldi. Otni qizdirma badanini. Yurg'izib qo'y yurishlarini. Bo'ldi. Polvon otlardan aka. Surxondaryolik akalarimga sotaman. Surxondaryolik akalarim. Bir mandan ot olib eslab, uloqlarga chop yuringlar mana shu ot. Ko'kkari. Ko'kkariga buzib kirib ketmasa yetasiz. Qani bitta razgom mana joydan. Mana qarang, mana qarang, mana qarang. Makamroq o'tir. Qamchi kerak emas bolaga, ko'rdingmi? Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, lekin. Bo'ldi, ketdi endi sigirlarga. Sigir ishqvozlari ham bor. Bo'ldi, qo'yib qo'yar ushatga. Aka, bu otni adini chiqaramizmi? Yo'q, sigirga qo'shavering, chiqurish chiqsin, ha? Sekin, sekin. Ish qilaylik. Ha? Buni chatini chiqaramiz. Yo'q, yo'q. Qo'shavering, o'zi ishqvozlari ko'rishadi. Surxondaryolik akalarim bor. Sekin. To'xta. Bo'l, bo'l, to'xta, to'xta, to'xta. To'xta. Mana. Mana ot, aka. Haqiqatan ham chempion. Rasmi chiqib qo'yilibam bu qilib. Aha. Estalik uchun. Laykni gumillatib qo'yasiz. 170 plus bo'yam. Bo'yin, ha? Ha, nima qilsa bo'ldi? Laykni gumillatib qo'yasiz. Bunga qanchi kerak emas, mana. Jonim, sug'ura oling. Mana qarang. Jonim, sug'ura. Bo'l, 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 bo'l. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Sekin, olib kir. Sekin. Qantarib qo'y. Hop, bo'ladi. Ketdim.